Alaykum qadrli yurtdoshlar, obunachilar. Mana bugun g'ishtlarimizni Oltinko'l tumaniga bahola sotib beryapmiz. Pishganliklari o'ta a'lo darajada. Shunga Oltinko'l atrofidan kelayotsa, bemalol aloqa. Shu vodiy bo'ylab 10 mingtalik, 5 mingtalik mashinalarni yetkazib beramiz. A'lo darajada. Bunga mana shunday g'ishtlar kerak bo'lsa, shu vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Alohida o'zlaring berib qo'yaverasizlar. 22 katta juda zo'r holatda. Shu vodiy bo'ylab 10 mingtalik, 3 mingtalik, 5 mingtalik mashinalarni yetkazib beryapmiz. Mana g'ishtlarimizni yaqindagi holati. Ushbu razmerda xom g'ishtlarimiz ham bor. Xom g'ishtlarimizni Oltiariq, G'irishton, Bog'dod tumanlarigacha yetkazib beraveramiz. Marg'ilon, Yozyovon tumanlarigacha. Xuddi shu razmerda 25 ga 6,5 12 razmerda. Kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqasiz.